Video çekiyorum. Tamam, gördüm kızı. Hadi gel. Sevmani hammadan ham ko'p ko'p. Hozir muborak, Dubayga ketayotganimizga bundan подарка qilaman desam, Qayerga? Yana bitta. Kelibdi, yana yo'q. Qulog'imga yana ayt, yana ayt bitta. Dubayga ketayotganimizda bundan подарка qilaman dedim. Buncha zo'r. Buncha zo'r. Hech kim aytmagan menga bunaqani. Oddiy посол deb aytsam, uchib ketdi. Hozir mana bunaqa игрушка yoqib qoldi menga. Olib beraman. Shuni olib bersam, xursand bo'lasizmi? Bo'ldi, o'zimiz kayfiyatingizni ko'taraman. Riyan Demiroğlu bilan qanaqa tanishgansiz? O'zi Riyanni ismi Iroda. O'zi u haqida ko'p ma'lumotlarni faqat man bilsam kerak. Bitta tanishim tanishtirgan. O'shandan beri bu qiz mani tinch qo'ymaydi. U tanish hozir o'rtadan yo'q, chopilib ketgan. Bizani tanishtirgan. Ba'zida odamlar bir-biriga yaxshilik qiladi, yaxshi odamlar bilan tanishtirish uchun. Bu qiz mani tinch qo'ymaydi. Mana tishimni oldirgani kecha birga boruvdi. O'zi tish doktor topib beruvdi. Bugun настроение m yo'q desam, Yoniga boraman. yuring deb turib, mani hozir mana Burak. Kofe olib beryapti. Burak yoniga boraman buni. Burak o'chib. Ey, nima edi? San qachon tinch qo'yasan mani? Erga tegib ketganingizda. Ikkalamiz ikki xil dunyomiz, lekin qanaqa qilib chiqishamiz bilmayman, to'g'risi, to'g'rimi? Yo yaxshi qizlik. Bizani ruhimiz shay. Sen o'zing Ruh arkadaşız. Ruh. Yaqin. Yo'q, hayır, yo şey. Nima? Turkcha gapirib, til aylanib qoldi. İyi akşamlar arkadaşlar. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Boshda. Hammaga iyi akşamlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Xabarlaring bor, gift konkurs boshlaganman. Уже bizani start kunimiz aniq bo'ldi. 5 kundan keyin start beramiz. Mana shu profilga o'tib, to'liq ma'lumotlarni olinglar, homiy bo'lishga ulgurib qolinglar. Chorny Panterislarni kutib qoldi. Tezroq o'yinni boshlaymiz. İyi akşamlar arkadaşlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Boshda. Boshqa qo'y, boshqa bilmaydi, boshqa qo'y. Boshqa bilmaydi. Oldi kamera ham bor ekan. Opa, Andijondan. 70, 70 kelib. E, e. Ya mashina. Akangiz betga olmabsiz lekin. Haqiqatdan au. Kim bu qiz? Yoni bor, u. Ha? Yoni, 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 aka. Yoni. Gapirib bo'ldimi? Nima dedingiz? Kim deb olibsiz? Ya, u Hayda ko'ring, ha. bir marta bila rostdan motosikl edi, bundoq ye erta trendga chiqib ketib qoldim. Mana, hali. Albatta, chiqib oldik. Bitta bola shu dedi. Ana, Bila seniki velosiped, biriki mototsikl debdi, bundoq qara. Surat beraylik.